ayni kunlarda yurtimizda bayram shukuhi shu Şu munosabat bilan yangi yil bayramiga qizg'in hozirlik ko'rilmoqda bozorlarda bayramoldi arzonlashtirilgan yarmarkalar tashkil etilib aholi uchun barcha turdagi oziq ovqat mahsulotlari taqdim etilgan xususan yunusobod dehqon bozorida tashkil etilgan bayram yarmarkasi ham qishloq xo'jaligi va boshqa turdagi oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlangan bayram dasturxonini bezatishga tayyorgarlik ko'rish ilinjidagi aholi vakillari yarmarkada sotuvga qo'yilgan arzon va sifatli mahsulotlarni xarid qilishmoqda ular bayram yarmarkasidan yaratilgan qulayliklardan mamnun yarmarkada mana arzon hamma mahsulotlar odamlarga sharoitlar juda yaxshi yaratilgan ular olti ming so'm yog'lar o'n besh ming so'm odamlar rozi mana yarmarkalarda zo'r yangi yilda mana hamma narsa to'kin sochin arzon hukumatimizga rahmat tuman aholisini qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlash arzonlashtirilgan yarmarkada mahsulotlar uzilmasligini tashkil etish maqsadida yetarli zaxiralar hozirlangan mana yunusobod dehqon bozorida arzonlashtirilgan yarmarkalar tashkil etilgan mana samarqand viloyatidan bizga fermerlar kelib qishloq xo'jaligi mahsulotlari meva tuxum go'sht hammasini olib kelib yetkazib berishib turibdi hozirgi kunda bizada o'zimizni oziq ovqat zaxiramiz bor kartoshka hozirgi kunda to'qson tonna piyoz sakson uch tonna sabzi o'n bir tonna guruch mahsuloti esa yigirma yetti tonna o'zimizni zaxiramiz bor arzonlashtirilgan yяrmarka aholilaram juda xursand chunki narxlar ham arzon ham sifatli narsalar olib kelib sotilmoqda arzonlashtirilgan yarmarka bayramona shukuhda tashkil etilgan bezatilgan archa kuy qo'shiqlar bozorga tashrif buyurgan xaridorlarga bayramona kayfiyat bolajonlarga quvonch ulashadi yangi yilni to'kin sochinlik quti baraka va fayz bilan kutib olish yil davomida yurtimiz farovonligi va osoyishtaligiga zamin bo'ladi